Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Chaponchilar chaponni ishiga innovatsiya qilyapti-da. Chapon do'stlarimiz innovatsiya. Mana bu materialchani qarang. Materialchani. Kapyushonlik chaponcha. Bir dona. Hozircha bir dona. Buni kapyushonchasi. Kissachalari bilan. Milliylikda buni Sibirga borib ham milliyligimizni ko'rsatsak bo'ladi. Sibirga borib. Keyin mana bu chaponchalarimiz keldi. Kapyushonlik chaponchalarimiz kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Uzun bekapyushon заказ qilganlar 5 dona serichasidan kelgan. Keyin yana bir yangi materialchasidan. Buni velvet ham, velvetni yangichasi ekan bu. Rangchani qarang. Qanday? Marhamat, aloqaga chiqaveringlar. Заказ lar kelgan. Bemalol, telefon nomeri описание da.